Faqat sizlardan so'rayman, qattiq gapiringlar. Sizlarga gapirib desam beraman. Qo'limdan nechta karta bor, sanaymiz, eshittiraman. Qattiq, 1, qattiq. Ikki, ikki, yaqin qilib oling, крупный. Uch, to'rt, besh, oltita. Nechta karta? 6 ta. Oltita karta. Oltita kartadan bittasini ochib ko'rsataman. Beshlik. Ikkinchisini ochib ko'rsataman. Ikkinchisi tuz. Uchinchisini ochib ko'rsataman. Пустой, ishlamasi yo'q. Qo'limdan nechta karta qoldi? Oltitadan uchta qoladida. Bir, ikki, uch. Uchta ochiq, uchta yopiq. Крупный oldi, yaqin qilib. Kartani sanayman, qarang. Bir, ikki, uch. Uchovdan xohlagan bittasini, qaysi birini tanladingiz? Tuzni. Ayting. Tuz. Qaysi biri? Qaysi birini Tuz, tanladingiz? tuz, tuz. Yo'q, ayting. Qo'limga olib bering xohlasangiz. Uchovidan bittasini. Пустой. Qo'limdan nechta karta qoldi? To'rtta. To'rtta. Bir, ikki, uch, to'rtta. Siz пустой ni tanladingiz. Oppa deyman, sizga ko'rsataman kartani, qarab turibsizki, karta, hamma karta пустой bo'lib qoldi. Qarang, пустой ketdi endi. Пустой ketdi. Bir, ikki, uch. Ikkita karta qoldi. Qaysi birini tanladingiz? Olib bering. 5. Tuz. Qo'limdan nechta karta? To'rtta. To'rtta. Bir, ikki, uch, to'rt. Oppa deyman. Раз tuzni tanladingiz, man kartani olib beraman, qarab turibsiz kartani. Kartani ko'rib turibsizki, hammasi tuz bo'lib qoldi. Hammasi tuz bo'lib qoldi. Tuz ham ketdi, qiyqiriq bo'ldi. Qarang. Ketdi. Bir, ikki, uch. Xohlasangiz, xohlamasangiz besh qoldi. To'g'rimi? Beshni olaman, ko'rsataman. Qo'limdan nechta karta? To'rtta. Bir, ikki, uch, to'rt. Kartani oppa deyman, ochib ko'rsataman, qarab turibsiz. Hamma karta, hammasi besh. To'g'rimi? Mana shunaqa. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling.